Qorningga. Zalgacha, тупой, nima deyapsan? Oldimda man qornini. Ha? Kimga gapiryapsan? O'rtog'im bilan telefonda gaplashyapman. Qana telefon bu? Oddiy telefon aka, mana aka, ochiladigan bunaqasi. Telefon qani ber. Telefon aka. Qayerda gaplashchi? Mana gaplashib, chiroyli qilib. O'tiring aka, o'tiring, o'tiring. O'tiraman. Ne o'zingizga olyapsiz? O'rtog'im bilan gaplashyapman. Hozir qo'ymay tur, telefon qo'yib yubor. Ha, o'zing ayt, gaplashing. Gaplashmayman, gaplashmaydigan nima deyapsan sen? Hozir qo'y, telefon qo'yib yuboraman, o'rtoq. Ishkal bo'lyapti. Telefon bu. Ya o'zingizga olmang. Telefon bu deyapman. O'rtog'im qarang aka, qorin qo'yyapti. Yosh bola. Bunda gaplashsa bo'ladi, mana bunda gaplashsa bo'ladi. Asabiylashmang aka, o'tiring jon aka, o'tiring. O'tiraman. Ya o'tiring, bitta bir gaplashib o'tiramiz. O'tirmayman, berchi. Bermayman, sindirib yuborasizda, lekin sindirish bandasi emas. Qani gaplashsa bo'ladi? Aka qarang. Tushunmadim hozir. Bilan solyapman hozir. Aka, Solyapman. Asabiylashmang aka. Ismingiz nima aka? Behruz ismim. Behruz aka, meniki Ozod. Ozod Sulton profilda ijod qilaman, prankerman, u orqangizda kameram. Aka, xafaman. Gapiraman, qorin chiqadi gap. Yo'q, kichkina bolalar qo'yib yuborganda, sizga zo'r yarashib turibdi, torg'izdek bo'lib aka.